Xatolarimiz bormi demak harakatdamiz. Harakatimiz bormi inshaalloh natija bo'ladi. Xatolarim uchun tashakkur aytaman, erishgan yutuqlarim oldida deydi. Eski xodimlarning gapi bu. Erishgan yutuqlarimizni oldida bizga xatolar juda ko'p foydalar beradi. Do'st sizga doim yaxshi tomondan qaraydi. Lekin xatolaringizni aytib turadigan odam haqiqiy do'st hisoblanadi. Agar u xatolaringizni samimiy ma'noda izlasa. Lekin odatda hayotingizda sizni xatolaringizni do'stdan ko'ra sizga hasad qiladigan, sizni orqangizda yurgan odamlar izlaydi. Chunki siz oldinda yurganingiz uchun sizni orqangizdan gapiradi, sizni xatolaringizni u izlaydi. Shuning uchun tushkunlikka tushmaslik kerak. Xato har doim inson zotini tabiatida, inson zotini hayotida uchrashi mumkin bo'lgan hodisa.